bir ozdan olib olay. Vay! Vay! Kravat bo'lmay o'lur, paddaringa nallat. Ha, to'pni menga oshir. Endi menga oshir. Menga tur yoqol, oyog'ing tagida chuvalashmasen. Tur yoqol. Ey, to'pni oshir var. Voy başı, voy. Bu yoqqa qarab sanchiladimi yoki bu yoqqa qarab sanchiladimi? Ha, qani bu yoqqa bir sanchiysi. Bismillahir rahmonir rahim. Voy! Voy kutim, voy!